Assalomu alaykum hurmatli ustozlar va abituriyentlar. Bugungi mavzuimiz geometrik progressiya. Demak, boshladik. Ikkinchi hadidan boshlab har bir hadini hosil qilish uchun o'zidan oldingi hadga ayni bir xil sonni ko'paytirishdan hosil bo'lgan ketma-ketlikka geometrik progressiya deyiladi. Ya'ni n'inchi had o'zidan oldingi hadga ayni bir xil sonni ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Ya'ni bn teng bn minus 1 ko'paytirilgan q. Ya'ni bu yerda n'inchi hadining rekurrent berilishi deyiladi. Ya'ni bu formulamiz n'inchi hadi rekurrent berilishi. Bu yerdan q ni topadigan bo'lsak, q barobar bn taqsim bn minus 1. Demak, q bu yerda geometrik progressiya mahraji deyiladi. Ya'ni geometrik progressiya mahraji ixtiyoriy hadni o'zidan oldingi hadga bo'lishdan hosil bo'ladi. Ya'ni ixtiyoriy hadni o'zidan oldingi hadga bo'lsak, geometrik progressiya mahraji keladi. Misol, bizga geometrik progressiyaning birinchi hadi va mahraji berilgan bo'lsa, biz geometrik progressiya tuza olamiz. Ya'ni birinchi had berilgan bo'lsa, ikkinchi had hosil qilish uchun ya'ni mahrajiga ko'paytiramiz. Bu b1. Ya'ni birinchi had bo'lsa, ikkinchi had b1 ni q'ga ko'paytirganimizga teng. Ya'ni 2 ni 3 ga ko'paytirsak 6 bo'ladi. Endi uchinchi had o'zidan oldingi hadni mahrajiga ko'paytiramiz. Ya'ni 3 ga ko'paytirsak uchinchi had bo'ladi, 18 bo'ladi. To'rtinchi had o'zidan oldingi had, ya'ni 18 ni mahrajiga ko'paytiramiz. Ya'ni 3 ga ko'paytirsak 54 hosil va keyingi had. Beshinchi had xuddi shunday, b5 deylik. O'zidan oldingi had, ya'ni b4 ni 3 ga ko'paytirganimizdan hosil bo'ladi keyingi had. Xuddi shunday davom etib ketaveradi. Endi keyingi tushunchamiz geometrik progressiya xossalari. Birinchi xossa. Keyinchi had o'zidan oldingi va o'zidan keyingi hadlarni o'rta geometriyaga teng. Ya'ni bk teng ildizosti bk minus 1 ko'paytirilgan bk plus 1. Yoki o'zidan ikkita oldin va o'zidan ikkita keyingi hadlarning o'rta geometriyaga. Yoki va hokazo o'zidan n ta oldin va o'zidan n ta keyin keladigan hadlarning o'rta geometriyaga teng. Ya'ni geometrik progressiyaning istalgan hadi o'zidan kata oldingi va kata keyingi hadlarning o'rta geometriyaga teng deymiz. Misol, bizga geometrik progressiya hadlari berilgan. Ya'ni b1, b2, b3, b4, b5, b6 va b7. To'rtinchi had b4 o'zidan oldingi, ya'ni bitta oldin va bitta keyingi haddan o'rta geometriyaga. Ya'ni b3 ko'paytirilgan b5 ga. Yoki o'zidan ikkita oldingi va ikkita keyingi, ya'ni ildizosti b2 ko'paytirilgan b6 ga. Yoki o'zidan 3 ta oldingi, ya'ni b1 ko'paytirilgan b7. 3 ta oldingi yoki 3 ta keyingi hadlarning o'rta geometriyaga teng deymiz. Keyingi xossa ikkinchisi. bm ko'paytirilgan bn teng bk ko'paytirilgan bl ga. Qachon teng bo'ladi? Bu yerda indekslar yig'indisi teng bo'lsa, ya'ni m plus n teng k plus l ga. Misol, b5 ko'paytirilgan b8 teng deymiz b7 ko'paytirilgan b6 ga. Ya'ni indekslar yig'indisi teng bo'lgani uchun bu ko'paytma teng deymiz. Ya'ni 5 ga 8 ni qo'shganimiz 7 ga 6 ni qo'shganimizga tenglik uchun. Endi n'inchi hadi formulasini keltirishga harakat qilamiz. Ya'ni ikkinchi had o'zidan oldingi hadga ayni bir sonni ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Ya'ni b2 teng b1 ko'paytirilgan q. Xuddi shunday b3 teng b2 ko'paytirilgan q.
b3 o'rniga b1 ko'paytirilgan b2 o'rniga b1 ko'paytirilgan quvni qo'yadigan bo'lsak, b3 teng b1 ko'paytirilgan quvning kvadrati. Xuddi shunday 4-xatimiz o'zidan oldingi xatga ayni bir sonni ko'paytirishdan hosil bo'ladi. Ya'ni b4 teng b3 ko'paytirilgan quv. b3 o'rniga b1 ko'paytirilgan quv kvadrat qo'yadigan bo'lsak, b4 teng b1 ko'paytirilgan quvning kubi bo'ladi. Xuddi shunday bu ketma-ket davom ettirsak, n-chi xat, ya'ni bn teng b1 ko'paytirilgan quvning n-1. Ya'ni bu geometrik progressiyaning n-chi xati formulasi deyiladi. Endi bu yerdan quvni, ya'ni mahrajni topadigan bo'lsak, quv teng n-1 ildizi ostida bn taqsim b1 ga teng. Ya'ni bu progressiyaning mahraji, ya'ni geometrik progressiya mahraji bo'ladi. Endi birinchi holat. Agar quv modul jihatdan 1 dan katta bo'lsa, progressiya o'suvchi deymiz. Ikkinchisi, agar quv modul jihatdan 1 dan kichik bo'lsa, progressiya kamayuvchi deymiz. Ya'ni quvni qayerda, qanday son ekanligiga qarab geometrik progressiya o'suvchi yoki kamayuvchi ekanligini aytishimiz mumkin. Endi keyingi tushunchamiz dastlabki n tahadi yig'indisi. Geometrik progressiyaning dastlabki n tahadi yig'indisi Sn bilan belgilanadi. Ya'ni Sn barobar b1 plus b2 plus va hokazo bn ga teng. Va yana dastlabki n tahadi yig'indisidan n-1 tahadi yig'indisini ayirsak, oxirgi xat qoladi, ya'ni bn qoladi. Bundan kelib chiqadiki, Sn-1 xat teng Sn-2 plusdan bn-1. Endi bundan aytishimiz mumkinki, Sn-2 teng bn-1 plusdan bn ga. Xuddi shunday Sn teng b1 plus b2 plus hokazo bn deydigan bo'lsak, ikkala tomonni ham quvga ko'paytirsak, Sn ko'paytirilgan quv teng b1 ko'paytirilgan quv plusdan b2 ko'paytirilgan quv plusdan hokazo bn ko'paytirilgan quv bo'ladi. Endi Sn ko'paytirilgan quv teng b1 b2 plusdan b3 plusdan hokazo bn plus 1 bo'ladi. Endi pastdan Sn ni yozib oladigan bo'lsak, Sn teng b1 plus hokazo bn gacha. Endi sistema qilib ayirib yuborsak, Sn qavsdan tashqari chiqarsak, qavsida quv minus 1 teng bu yerda bn plus 1 va b1 qoladi. Ya'ni bn plus 1 minusdan b1. Endi shu yerdan Sn ni formulasini topadigan bo'lsak, Sn teng bn plus 1 minus b1 taqsim quv minus 1 yoki b1 ni chiqarib oladigan bo'lsak, quvning n-chisi minus 1 taqsim quv minus 1. Yoki joyini almashtirib yozsak, Sn teng b1 ko'paytirilgan 1 minus quvning n-chisi taqsim 1 minus quv. Yoki b1 ko'paytirilgan quvning n-chisi minus 1 taqsim quv minus 1 ga